Numan Azimov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Savol: bir ayol eridan so'ramasdan boshqa bir chaqaloqni emizsa, buning hukmi qanday bo'ladi? Bu asli joiz emas, ya'ni joiz emasligi ayolning suti erning haqqi hisoblanadi. Chunki ayolning suti erdan o'zi. Erniki u. O'shaning uchun u haqni eridan so'rashligi majbur. So'ramasdan emizib qo'ysa, u baribir nasab sobit bo'laveradi, emizganlik hukmiga o'taveradi, lekin ayol gunohkor bo'ladi. Erdan rozilik olib qo'yish kerak. Chunki er uni xohlamasligi mumkin. Shuning uchun uni erning haqqi o'laroq erdan so'rashligi majbur. So'ramasdan qilib qo'ysa gunohkor bo'ladi. Bu gunohni bilmasdan qilgan bo'lsa istig'for aytsin, eridan rozilik so'rab qo'ysin.